qisqa vaqt davomida ozgina pulimni ko'paytirib yuboray deganlar uchun zo'r saytni men maxsus topib qo'ydim. Aynan shular uchun, shu odamlar uchun men hozir obzor qilib beraman. Undan oldin tekin pullarimiz olibini sira aniqlab olishimiz kerak bo'ladi. Bu saytimiz +5500AI deb nomlanadi. Bu saytda sarmoyasi juda ham kichkina va bir kun davomida foyda qilib chiqishingiz mumkin va bu saytda trading sizdan bo'ladi. Xo'p, qanaqa qilib pul ishlaymiz? Hozir sizlarga shuni qisqacha tushuntirib o'taman. Xo'p, sayt ssilkasi opisiyada bo'ladi. Kirganlaringizga xuddi mana shunaqa holat chiqadi. Siz bu joydan ro'yxatdan o'tishingiz uchun siz mana bu joydan plus degan joydan O'zbekistonni topib olishingiz kerak bo'ladi. Pastroq o'tadigan bo'lsangiz, ya'ni telefon nomeringiz kiritishingiz uchun. Xo'p, mana pastroq o'tgan O'zbekiston chiqdi. Endi bu joyga yozamiz. Misol uchun o'zimizni nomerimizni yozamizmi? Farqi yo'q. Yozdik va endi bu joyga Ozodbek, misol uchun meni ismim Ozodbek, siz o'zingiz ismingiz yoki login anaqangizni kiritasiz. Qaq login dedim shunaqa. Va ikkinchi joyga misol uchun password, ya'ni parol o'ylab topishingiz kerak bo'ladi. O'sha esingizdan chiqmaydigan, hech bo'lmaganda kamida 6 xonali bo'lgan parol bo'lish kerak bo'ladi. Ya'ni bu akkauntga kirishingiz uchun. Va oxirgi joyda sad avtomatik kod chiqadi. Bu kodga tegmagan holda pastda register degan tugmachani bosib, oson ro'yxatda o'tasiz bo'ladi. Akkauntni ro'yxatda o'tkazganingizdan keyin mana bu tugmachani bosib, bemalol akkauntga kirib olsangiz ham bo'ladi. Men hozir o'zim akkauntimga kirib olaman. Mana men o'zim akkauntimga kirib oldim. Kirganimizga xuddi mana shu holat chiqadi. Bu telefonni ham qilsanglar bo'ladi bu ishni, do'stlar. Ya'ni prosta men kompyuterda qulay bo'lgan uchun kompyuterda qilyapman. Telefonni ham albatta qilsanglar bo'ladi. Xo'p, bu joyda ko'rishingiz mumkin. Sizlar saytda trading bo'limiga yaqin joylar ko'rishingiz mumkin. Yana bu joyda kriptovalyutalar narxini ko'rsanglar bo'ladi. Bu saytda sizlar xohlasanglar shaxsiy o'zini mana shu saytni o'zining programmasini yuklab trading bilan shug'ullansanglar ham bo'ladi. Xohlasanglar botlar sotib olsanglar bo'ladi. Men sizlarga aynan mana shuni, ya'ni botlar sotib olib pul ishlash o'rgatmoqchiman. Bu joyda sizlar eng kam atigi 1 dollar pul ishlasanglar bo'ladi, do'stlar, ko'rishinglar mumkin va siz bir kun davomida pulingizni 1.5 dollar qolishingiz mumkin ekan. Ya'ni bu men uchun juda ham yaxshi. Keyingisi, ya'ni keyingi sarmoya bo'lsa, siz misol uchun bo'lsangiz 8 dollar sarmoya kiritadigan bo'lsangiz, kuniga 50 sentdan pul ishlaysiz va bu 30 kun davom etadi. Ya'ni siz har kuni 50 sentdan, ya'ni siz 100 ming so'm sarmoya kiritadigan bo'lsangiz, siz kuniga 6 ming so'mdan pul ishlaysiz. Bu yomon emas, daromadi normal. Menimcha sarmoya kiritsa bo'ladi deb o'ylayman. Chunki sayt yangi ekan. Keyingisi ko'rishingiz mumkin, bu 28 dollar turadi va siz kuniga 2 dollargacha pul ishlashingiz mumkin. 1 dollar 77 sentgacha pul ishlashingiz mumkin. Va qanaqadir pointlar bor ekan, bu pointlar hali to'liq tushunib yetganim yo'q. Endi birgalikda ko'rib tushunib yetamiz. Keyingisi trading, mana bu bo'limi ham 108 dollar. Agar siz 108 dollar kiritadigan bo'lsangiz, siz kuniga avtomatik tarzda 710 dollardan 730 dollargacha foyda olishingiz mumkin. Xuddi shu tariqa bu joyda more tugmachasini bosadigan bo'lsangiz, barcha botlarni boshdan oyoq ko'rib chiqsanglar bo'ladi. Maksimal 888 dollar sarmoya kiritsanglar bo'ladi. Hozir sizlar bilan birgalikda mana bu birinchi dayni sotib olib, birgalikda ko'rib chiqamiz. Hozirda meni hisobimda 38 dollar pul bor. Birgalikda kelinglar, qanaqa qilib sarmoya kiritishni o'rgatib o'taman va keyin bot sotib olamiz. Sarmoya kiritish juda ham oddiy, uning uchun home bo'limiga o'tib olishimiz kerak bo'ladi va biz bu joydan depozit degan tugmacha bor, mana ko'rishingiz mumkin. Ustiga bir marta bosamiz. Bosganimizdan keyin bu joyda aytyapti, please set transaction parol deyapti. Sizda ham xuddi mana shunaqa holat chiqadi, ya'ni transaksiyalarni bajarishingiz uchun, ya'ni pul yechish uchun va pul kiritish uchun parol o'ylab topib qo'ying deyapti. Ya'ni bu sizning xavfsizligingiz o'ylab qilingan ish. Mana bu go to settings degan ustiga bir marta bosamiz va login parol degan joyga o'sha ro'yxatdan o'tayotganimizda qo'ygan parolimiz bor, bilasizlar, o'sha parolni qo'yamiz va bu joyga transaction parol degan joyga transaksiya parolini o'zimiz o'ylab topishimiz kerak bo'ladi. Bu joyga parol o'ylab topamiz va bu joyga ham xuddi ana shu parolni qayta kiritib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Va pastda confirm degan tugmachani ustiga bir marta bosadigan bo'lsak, ko'rishingiz mumkin successfully modified dedi. Ya'ni muvaffaqiyatli o'rnatildi. Va endi biz pul kiritishimiz uchun kamida 8 dollar tashkil qilar ekan, 8 dollar kirib turib, biz haligi nimani yechib olsak bo'laveradi menimcha. Uni ham ko'rib chiqamiz, ana 1 dollarlik. Va bu joyda ko'rishingiz mumkin, 1 dollar 12700 so'mga yuradi. Mana bu joyga so'mga ham hisoblab yozib qo'ygan hattoki. Misolchi mana biz 8 dollarni bosamiz. Bosganimizdan keyin pastroq tushib biz qonun qoidalari bilan tanishib chiqsak bo'ladi va endi pastga confirm degan tugmachani bosamiz. Bosadigan bo'lsak, bizni hozir boshqa saytga olib ketish kerak, ya'ni bizga TRC adres bersa kerak deb o'ylayman. Ya'ni biz PayRock binosi orqali pul kiritamiz. Mana ko'rishingiz mumkin, bizga 1 soat vaqt berib, biz 1 soat davomida mana shu adresga PayRock binosi hamyoni orqali qanaqa qilib pul o'tkazishni bilasizlar. Agar bilmasanglar, men bilan bog'langlar, men pul o'tkazishlarga yordam beraman. Va bu joyga siz aynan mana shunga TRC adres orqali pul o'tkazasiz va bo'ldi, sizga taxminan 1 soat davomida uzoqib pulingiz kelib tushadi. Albatta kutinglar, pulim tushmadi deb sizlarga kommentariyaga yozish menimcha yaxshi ish emas va bu joyga yozib qo'ygan. Bu minut, ya'ni bir necha minutlar vaqtingiz olishi mumkin deyapti, xolos. Xo'p, endi pulingiz kelib tushdi ham deylik. Hozir men o'zim hisobimda ko'rsataman. Mana bizning hisobimizga pul kelib tushdi ham deylik. Mana 38 dollar kiritgan bo'lsak, mana 38 dollar kelib tushdi. Endi buni qanaqa qilib foydalanaman deydiganlar uchun home bo'limiga o'tamiz va bu joyda biz qaysinga pulimiz yetsa shuni sotib olamiz. Men eng arzonini sotib olaman. Buy tugmachasini bosaman va bu joyda ko'rishingiz mumkin, aytib o'tyapti, 1.5 dollar foyda qilasan deyapti. Mayli, roziman. Buy deb ustiga bir marta bosamiz. Va ko'rishingiz mumkin, mana
biz hisobimiz uje mana buy deb sotib oldik. Endi ertaga xuddi shu vaqtda mana startni bosadigan bo'lsa, i mana ko'rishingiz mumkin, ishga tushdi menimcha. Da, ishga tushdi. Balance purchase uje sotib olindi. Activated deb yozib qo'yilgan, ya'ni sotib olingan. Endi ertaga xuddi shu vaqtda biz hisobimizga 1.5 dollar hisobimizga pul qo'shilish kerak. Va biz hisobimizda atigi 1 dollar qoldi, 37 dollar qoldi xolos. Va bu pullardan hozir sizlar bilan birgalikda yechib olamiz. Qani ko'ramiz, 2 marta pul yechib olsa bo'larmikin? Sarmoya kiritsa bo'larmikin? Yo'qmi? Buni ham ko'rib chiqamiz. Ha mana bir marta sotib olsa bo'lar ekan xolos. Nomali yomon emas. Xo'p, endi kiringlar sizlar bilan keyingi yana pul yechish bo'limini ko'rib chiqamiz. Uning uchun o'zimizni o'sha may degan bo'limga o'tib olishimiz kerak bo'ladi. Yo'q, bu joydan masalan home bo'limiga o'tib turib, bu joyda withdraw degan tuyma bor. Shuni bir marta bosamiz pul yechish uchun. Va yozganimizdan keyin minimal pul yechish 10 dollar tashkil qilar ekan va 2 dollar komissiya olar ekan do'stlar. Lekin bu tarafi ham bor ekan. Xo'p, 2 dollar komissiya olar ekan. Xo'p, endi bu joyga yozamiz 37 dollar deb. Va mana ko'rishingiz mumkin yozdik. Endi bu joyga confirm deb o'sadigan bo'lsa, menimcha hozir bizda adres so'rash kerak bo'ladi. Bu joyga parol so'rayapti. Endi boya transaction parol qo'ygandik. Va endi bu joydan confirm bosamiz. Va mana ko'rishingiz mumkin, adresingiz qo'shing deyapti. To'g'ri, adres qo'shishimiz kerak edi. Bu joydan chiqamiz. May bo'limiga o'tishimiz kerak bo'ladi. Pastga tushganimizdan keyin, may bo'limidan eng pastga tushganimizdan keyin mana bu joyda withdraw method degan tugmacha bor ekan. Shuni ustiga bir marta bosamiz. Va kirganimizdan keyin bu joyda plus tugmachasi turibdi, mana ko'ryapsiz burchakda, shu o'shani bir marta ustiga bosamiz va bu joyga adresimiz qo'yamiz. Faqatgina TRC-ga yetib olsak bo'lar ekan va konformni bosamiz. Xo'p, bosganimizdan keyin mana uje seni aniqin qo'shildi deyapti, adresing qo'shildi deyapti. Endi orqaga qaytamiz va bu joyda pul yechish bo'limiga o'tamiz, home bo'limiga o'tamiz va bu joyda withdraw deb bosamiz va 37 dollar yozamiz. Uje ko'rishingiz mumkin, mining bo'lib ozgina pulimiz ko'payib qopti. 30 dollar o'zini yozamiz va bu joydan pastda konform bosamiz va endi parolimiz kiritamiz. Kirtganimizdan keyin konformni ustiga bir marta bosamiz va ko'rishingiz mumkin pending deyapti, ya'ni uje biz hisobimizdan 37 dollar chiqib ketdi. Endi pul kelishini kutamiz do'stlar. Ungacha sizlar mana bu refer bo'lini tushuntirib o'taman. Bu joyga do'stlar taklif qilib pul ishlasanglar bo'ladi. Nomali yomon emas, 8% ham o'sha taklif qilgan odamingizdan pul tushar ekan. Xo'p, pul kelib tushishi bilan sizlarga hozir ekranlarga shuni screenshot chiqarib qo'yaman. Sayt ssilkasi opsional bo'ladi. Hamma narsa tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Endi sizlar har kuni pul olib borsanglar bo'ladi bu botdan, o'sha start tugmachasini bosib. Hammaga rahmat do'stlar. Salomat bo'linglar.